Assalomu alaykum va rahmatulloh aziz do'stlar, kanalimiz a'zolari, bizni kuzatib boruvchilar. Xo'p, aqlli kat yo'limiz qancha rasxod qiladi deb boshlagan videomizda bugun 3-kun, oxirgi kuni hisob kitobini bitta qilib beraman. Xudo xolisa kuzatib tursalar, aqlli kat yo'l qancha rasxod qilayotganini, 10 bitta radiatorga qancha rasxod qilayotganini birma-bir tushuntirib beraman. Akalar, kat yo'limizda ozgina ko'mir qopda. Bu xullas birinchi videomizda ko'rgan bo'lsalar, qopimizda ozgina ko'mir qolganida, 6,5 kilo ko'mir qolganida, o'shani ko'mir oz qolganligi uchun dadam tashab qo'yibdi ichiga. Hozir uni hisoblamaymiz. O'sha 6,5 kilo, 6 kilo ochiq bitta ko'mir bor, qancha ko'mir bor? 10 kilo ham chiqadi shekilli. Ko'mir bor, uni hisoblamaymiz. Bugungi kunda hisobini qilamiz. Xudo xolasa. Hop, bugungi kunga hisoblasak mana 3 sutka bo'pti. 3 sutkani 3 ko'paytiramiz 24 ga. 72 soat plus bunga qo'shimcha bugun 27 bo'pti. 22 dan hisoblaganimizda ham 10 soat plus bo'ladi. 12 soat plus bo'ladi. Undan 2 soatini minus qilib tashlaymiz. Bugungi kunda svet o'chgan 2 soat. O'shani hisobiga minus qilib tashlasak plus 10 soat. 82 soat bo'ladi. 82 soat. Hop, 127 kilo ko'mir solganmiz. Bo'lamiz 82 ga. Hop, soatiga 1,5 kilo sal oshkoroq rasxod qilyapti ekan. Buni ko'paytiramiz 24 ga. 37 kilo, 1 sutkaga 37 kilo rasxod qilyapti ekan shu turishiga. 10 bitta radiator ishlab turibdi, bitta hammom ishlayapti. 10 bitta radiator bitta hammomga shunaqa rasxod qilyapti. Yana qo'shimcha tepa uyimizda ikkita radiator bor, keyin bitta yana hammomimiz bor. U hali qo'shilmagan. Ularni qo'shsak 16 ta radiator bo'lar ekan. 16 ta radiator ham xudo xolasa kuzatib borsalar, uni ham qo'yib boramiz inshaalloh. 16 ta radiatorga qancha rasxod qilishini aytib o'tamiz. Hozircha 10 bitta radiatorga sutkasiga 37 kilo rasxod qilyapti. Nima deysizlar? Ko'pmi, ozmi? Kommentariyada o'z fikrlaringizni bildirib ketasizlar. Hozir men hisoblab beradiganim yana. Bo'lamiz buni 1 2 3 4 5 6 7 ta xonaga. 7 ta xona ishlayapti. 7 ta xona bitta hammom. Hammomni qo'shmaganimizda bo'lamiz 7 ga. 5 kilo 300. Hop. Bir sutkada bitta uyga 5 kilo 300 kilo ko'mir rasxod qilyapti ekan. Nima deysizlar? Ko'pmi, ozmi? Buni ko'paytiramiz. 1400 so'mdan olganman. 1400 dan olganman. 7400 so'm bir kuniga rasxod qilyapti ekan bitta xonaga. Buni ko'paytiramiz 7 ga. 52000 so'mlik bir kunda rasxod qilyapti ekan. 37 kiloni ko'paytiramiz 1400. 51000 so'm chiqyapti. 51000 so'm nima deysizlar? Kat yo'limiz uchun ko'pmi, ozmi? O'z fikrlaringizni bildirib ketasizlar. Videomiz manfaatli bo'lgan bo'lsa, bitta like bilan qo'llab-quvvatlab ketasizlar. Xudo xolasa mana hali o't ko'mirimiz to'lgan yo'q. Hali bunga yana 4-5 sutka bemalol yoqsa bo'laveradi. Ko'mirini olmasdan turib yoqsa bemalol bo'laveradi. Ko'mirini solib ichiga solib turaman. Bir haftada bir marta kulini, musurini tozalab turaman degan odamlar uchun ham bo'laverar ekan. Hali hech qancha to'lgani yo'q musuri. 3 kunda, 3 sutkada bir marta zapravka qilasiz. Bir haftada bir marta tozalab turasiz taglarini. Shu bilan ishlayveradi. Shu. Hop, bu yoqlari ham normalniy turibdi. Bir haftada bir marta tozalab tursa ham bo'ladi, bemalol.